bir toshkentlik akamiz hikoya qildi. Mening bir bemorim bor edi. U yoshgina qiz bo'lishiga qaramay, saraton kasalligiga chalingan edi. Uni davolashga uzoq vaqt davomida bor imkoniyatlarimizni ishga solardik. Natijalari yaxshi bo'layotgan edi. Shu holda kamida 5 yil yaxshi parvarish bilan davolanishi kerak edi. 4 yil vaqt o'tib, u mendan boshqa uzoq shaharga qarindoshlarinikiga borib kelishiga izin so'radi. Qattiq iltimos qilganidan yo'q deya olmay, samolyotda borish sharti bilan rozi bo'ldim. U esa chipta ololmay, avtobusda yo'lga chiqibdi. Qozog'istonda avtohalokat tufayli 6 soat sovuqda qolib ketibdi. Ming afsuslar bo'lsin kim, bu vaqt mobaynida qizaloqning shamollash, suyak va boshqa a'zolariga o'tib ketgan edi. Uni uyga olib keldik. Juda ham oz umri qolgan edi. Kerakli dorilarni qabul qilib yotar edi. Men har kuni undan xabar olar edim. Hatto gapira olmay qolgandi. Arang bo'g'inlarini chiqarardi. Rahmim kelib, unga bildirmay yig'lab olardim. Bir kuni u men sizdan xafaman dedi. Men hayron bo'lib so'radim. Shunda u menga "Na siz, na ota-onam islom dinini o'rgatmabsizlar" degan ma'noda arang so'zladi. Yo robbil alamin. Yo robbil alamin. Yo robbil alamin. O'zimni aybdor his qildim. Aytdimki, buni chin qalbdan o'rganish kerak-da. Unda o'rgating dedi. Shundan boshlab bilganimcha bir chekadan iymon va islom tushunchalarini o'rgata boshladim. Bir kuni aytdiki, "Men o'lim vaqtida nima deyishim kerak?" Men aytdim, "Senga shahodat kalimasi qiyinlik qiladi. Alloh, Muhammad desang yetarli. Shunday qilsam jannatga kiramanmi?" deganida, "Ha, albatta" deb javob berdim. Bir kuni unga qarab turgan ayol telefon qilib, odatiy uyqu dorilarini ichmayotganidan shikoyat qildi. Tezda uyga borib, "Nega bunday qilding?" dedim va javobini eshitib, ko'zimga yosh keldi. Uxlayotgan vaqtimda o'lim kelib qolsa, "Alloh, Muhammad deyolmay qolaman-ku, deyolmay qolaman-ku, deyolmay qolaman-ku" dedi. Afsuski, so'ng kunlari edi. Menga oxirgi savolini berdi. "Azroil qanaqa ko'rinishda bo'ladi?" dedi. "Qo'rqmagin, u bir farishta, senga chiroyli suratda ko'rinadi" deb javob berdim. Ertasiga shoshib uyga keldim. Afsuski, kech qolibman. Vidolash nasib etmadi. Ko'zim yoshlandi, ammo bir ayol oldimga kelib, uning qanday vafot etganini aytib berganida undan qattiqroq va uzoq yig'ladim. Ayol aytdiki, "Mo'jiza ro'y berdi. U birdan o'rnidan turib, tahorat qildi. Bizning voy-voylarimizga qaramasdan joy namoz solib, 2 rakat namoz o'qib, keyin joyiga yotdi. Vafot etishidan avval esa bizga shunday dedi: Doktor kelsa, aytib qo'yinglar. Azroil u aytgandan ham go'zalroq ekan" deya jon beribdi. Meni hayron qoldirgan narsa shuki, qizaloqqa hali namoz o'qishni o'rgatishga ulgurmagan edim. Alloh taoloning qudratini qarang. Kech bo'lmasidan ko'zingizni oching va bu voqeani barchaga tarqating. Video yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Videoni do'stlaringizga ham yuboring. Namoz jannatni kaliti dedilar. Qarang, ertaga boramiz. Mana nechta odamlar o'tibdi, qabristonlarda yotibdi. Ular qayerga ketdi? A ularning ichida shaharni sotib olaman deganlari yo'qmidi? Urug' aymog'im bilan yo'qotib yuboraman deganlari yo'qmidi? Qani ular? Hayotda hammasi ketishdi. Qilganini qilib, endi hozir borib oladiganini olib yotdi. Yaxshi bo'lsa yaxshi bo'lsang oshingni yesang, yomon bo'lsang boshingni yesang degan o'tga borib oshini yeb yotganlari bor, iymonda taqvoda yashab o'tga borib boshini yeb yotganlari ham bor. Iymonsiz yashab, zulmatda yashab, gunohda yashab, ichib-chichib yurib hayotdan o'tib ketganlari bor. Endi qaysi biri qandoq eslanyapti hozir? Yaxshilarni Alloh rahmat qilsin deyilsa, endi Xudoim o'zi rahmi kelsin deb qo'yamiz ikkinchisiga. Dargohga boramiz. Allohim, "Ha, keldingmi? Nimaga kelding?" deydi. "Ha, men musulmonman" der ekan hamma odam. O'tta musulmonman deb olar ekan. Qarang.
Chunki u yerda musulmonga najot bor. Boshqa munofiqqa, kofirga u yerda najot yo'q. G'ayri dinga najot yo'q. Faqat musulmon u yerda mana shunda olib boradigan inson boshini g'os turadigan bitta zot bu musulmon. Al-izzatulillahi va li-rasuliki va lil-mu'min. Azizlik Allohga, Allohning rasuliga, dunyoda la ilaha illallohni mustahkam ushagan insonlarga xos. Qolu robbunallohu summa istaqomu. Allohim bitta, Alloh robbim Alloh deb mana shu so'zida mustahkam turgan, ikkilanmasdan turgan bandalarga azizlik xos. Ertaga borar ekan biz. Ke nimaga keldi? Ha, men musulmonman. A nima bo'pti musulmon bo'lsang? Ha, men jannatga kirishim kerakdir ekan. Xudoy taoloni qarang, mehribonchiligini qarang. Jannatga marhamat. Mana 8 ta jannatni yaratib qo'yim men, ne'matga to'la. G'am yo'q, tashvish yo'q, o'lim yo'q, qarilik yo'q, kasallik yo'q. Marhamat kir. Lekin jannatingni kaliti bormidir ekan Xudoy taolo? Qani ochib kirdir ekan? Shu kalit hozir bizlarda bormi cho'ntagimizda? Namozimiz bormi? Yo quruq aravani shaldiratib yuribmizmi? Ey birodarlar, mana shu eshik bo'lsin. Mana shu eshik bo'lsin. Bitta shalandada kalit olib kering, bittasi tushmasa, u kalit metallomu birodarlar, hech kimga foydasi yo'q kalit. O'sha narsa mana shu eshikni ochib bergan kalitni inson ehtiyot qiladi, uni har doim tayinli joyga qo'yadi, tayinli qo'lga topshiradi. Tushmasa-chi, u musur, unaqa kalit hech kimga kerak emas. Eshigingiz ochmagandan keyin. Shu kalit hozir sizu bizlarda bormi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatlar haqida duo qildilarki, Parvardigoro ummatimni saharligiga barakot bergin dedilar. Saharda turgan, obu tahoratini qilgan, joy namozini yozib qiblaga qarab ibodatini qilib, oilasini turg'izgan, farzandini turg'izgan, ayolini turg'izgan, namoz o'qigan, duo qilgan oilalarga barakot bergin dedilar. Unvonul bayon degan kitobimiz bor. Shu kitobni sohiblari aytadilarki, qaranglar ey insonlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatni saharligiga barakot so'radilar. Men sizlarga bir misol keltiraman dedilar. Dunyoda qo'ylar bor, mana qurbonlik kuni necha minglab qo'ylar so'yilib ketdi. Qurbonlik kuni ham minglab qo'ylar so'yiladi. To'g'rimi? Lekin shu qo'y bir yilda bitta tug'adi. Dunyoda itlar bor. Hech kim uni so'ymaydi, hech kim uni yemaydi. O'sha it 3ta, 8ta, 10tagacha tug'uradi. Endi aytayaptilarki, o'sha bitta tuqqan qo'yda barakot bormi? O'sha 8ta, 10ta tuqqan itda barakot bormi deb savol tariqasida bizlarga tushuntiryaptilar. Qani? Qaysi birida ko'p? O'zi aslida ko'p tug'ish bo'yicha barakot bo'lganda 500 ta, 600 ta itni ketida 3-4 ta qo'y yurish kerak edi. Lekin Allohim taborak va taolo qo'yiga barakot berganligidan 500 ta, 1000 ta qo'yni ketidan 3ta, 4ta qo'y boqarni iti yuradi. Nima uchun desalar, sahobunon aytadilarki, har kuni yer yuziga barakot yog'ar ekan, osmondan barakot yoqqan paytda qo'y uxlamas ekan, bedor turar ekan, uyg'oq bo'lar ekan. O'shani uyg'oqligini barakotidan o'sha bitta tuqsa ham ko'payib ketar ekan. Qarang, itchi kechasi bilan akillab sakillab yoqqa yugurar ekan, bu yoqqa yugurar ekanda ayni barakot yog'ayotgan paytda g'aflat bosib uxlab qolar ekan. Shuni kasofatidan it 8 ta 10 ta ko'p tug'sa ham o'zidan o'zi qurib yo'qolib ketaverar ekan. Endi aytadilarki, "Sani qo'ychalik himmating yo'qmi ey inson?" deydi. "Sen odamsan-ku, u qo'y-u" deydi. "Sen odamsan-ku, shu qo'ychalik himmating yo'qmi? Qo'y uyg'oq paytda, uyg'oq bo'lgan paytda sen ham uyg'oq bo'lib Xudoning barakotidan bir so'ramaysanmi? Itga o'xshab kun chiqquncha uxlab yotaverasanmi kasofat?" deydi. Yana voy u yetishmayapti, voy bu yetishmayapti, voy u yetishmayapti, voy bu yetishmayapti. Robbirhamhuma kama robbayani sog'ira. Men Xudo Qur'onda duo o'rgatyaptiki, go'dakligimda ota-onam menga qanday mehribon bo'lgan bo'lsalar deydi. Keksalik paytlarida ularga shunday mehribon bo'lgin degan oyatni tafsirida aytibdilarki, o'zingiz erta bilan namozga turdingizda, qarasangiz o'g'illaringiz uxlab yotibdi. Ha mayli,
uxlavasin mazza qilib uyqusini bezovta qilmaydingizda o'zingiz namoz o'qib o'zingiz ibodatda qildingiz. Bu farzandlaringizni uyg'otmaganligingiz bu bolalaringizga qilgan rahmingiz emas deydi. Bu bolalaringizga qilgan ayni otalik xiyonatingiz mana shu yerda. Farzandingizga qilgan zulmingiz mana shu yerda deydi. Uyg'otish kerak ekan. Yoqadimi yoqmaydimi? Tur. Tahoratingni qil. Kel namozingni o'qib ol, keyin uxlab olasan deb uyg'otish kerak ekan. Birinchi hey bachchag'ar, mana aytganimni qildingmi demasdan Xudoning aytganini qildingmi deyish kerak ekan. Namozingni o'qib oldingmi deyish kerak ekan. Hali o'ylamaydi bu. Janna mana bu uy o'zidan o'zi qurilgan emas birodarlar. Bunga qancha mehnat ketgan, qancha pul ketgan, qarang mana bunga. Qancha asab buzish bo'lgan, ustalar bilan jiqamish bo'lgan. Mana qancha mehnat evaziga shu uy bitdi dunyoda. Bu uy vaqtinchalik, qancha tillo kumushdan yasab tashang, birodarlar, bu vaqtinchalik yashaydigan bir qonalg'amiz bu. Bu abadiy ta tushunmas, bizlarga bir umrga berilgan emas, vaqtinchalik. A shu uyni qurilishiga qancha mehnat qilyapmiz? Jannatda abadiy yashaydigan hayotda, jannatda bizlar mehnat qilmayligimi? Bu dunyoda mana bu qurilishga birodarlar, mana taxta, g'isht, sement, shifer, tunuka, plastik, milastik hammasi ketgan bo'lsa, bu dunyodagi uyimizni stroy materiallari bo'lsa, birodarlar, jannatdagi qasrimizni stroy materiallari iymon, besh mahal namoz, zakot, ro'za, haj, ota-onani xizmati, qo'shni bilan siylay rahimda yashash, qarindosh-urug'lar bilan siylay rahimda yashash, yetimlarni boshini silash